Ana alıp nima deydi? İşte ana qana salaq yamas. Xudo xolasa. Normalmi? Ola joyda turibdi xudo xolasa. Birov tegmagan inshaalloh. Ana xudo xolasa Fransiyada Renekka keldim. Renek nima narsa bor ekan? Ana gostinitsada ham xudo xolasa sadasti kaliti. Bu assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Yaxshilar. Ana xudo xolasa Belarusga keldik. Bu haftani ham boshlab oldik. Bugun dushanba edi. Endi soat 4 bo'ldi. Xudo xolasa kecha Belarusga, zavodga. Tomorrow dedi. Ha bo'pti deb tomorrow qilyapmiz endi. Endi ertaga dam bo'ladi. Bugun dam bo'ladi. Ertaga 8 dan boshlaydi ekan. Xudo xolasa bu toychoq turib turguncha mana shunday g'ildirlab nimaga o'tib kelaman? Produktaga. Bo'lmasa non ham qolmadi, boshqa narsa ham qolmadi. Mayli, shunaqa gaplar Xudo xolasa. Mana sesternalar ashincha. Bu sesternaga o'tish kerak. Yaxshi oylik to'laydi. Mayli, sog' bo'linglar. Yana gaplashamiz. Mana yangi yilga uje tayyorgarlik ko'rishyapti. Ha. Sentra. Bu tomon Fransiya, bu tomon Germaniya. Mana. Ikkovsi, mana joy. Ajratib turadi mana yo. Mana bayramlar boshlandi ular. Gostinitsada ham xudo xolasa. Bugun netta dam olamiz. Navon. Yadan ko'cha, Naqshat. Mercedes kaliti. Qarachi. Normalmi? Chetasa bo'ladi. Ya hammam, tuvalet, duş, karoçi normal. Yaşası bola. Aynı o gapla. Davat. Baba hotel. Tansiyada. Normal. Yaxşı, yağmur yağıyordu. Bugün 20 19. Ne yapar? Daha halası ne kadar? Onu mu devolursa? Ücela, ara uyut ne uyut ne? Cirale cirale. Daha saat. Ana, kış gete ergerle görüş ki. Yoksa. Ana. Normal. Atirgulin, atirini soç. Güler karay. Acayip acayip. Bunlar güler için. Hotel villa. Ko'karib yotibdi. Mana pamyatnik. Chiroyli joylar. Mana xudo xolasa Fransiyada Renekka keldim. Renek nima narsa bor ekan?
xurmo, uzum, uzum, kishmish, avokado, avokado, hammasidan bor. Pomidor, gurchi, pomidor, luk, rediska, то что все есть. Вот, вот, вот. Здесь что-то есть. Ну, рынок хороший. Маленький, уютный, красивый. Mana bizi toychog'da xolasi. 45 talida dam olyapmiz. Do xolasi. Ana olib nima deydi? Samazashdami nima deydi? Qanaqa narsalar qilyapmiz. Do xolasi. Mashina vrodi normalno. Ola joyda turibdi xudo xolasi. Biroq tegmagan inshaalloh. Nevalarımızın joyida Xudo xolasa. Shunaqa. Xudo xolasa bir qator qarab chiqamiz.